Assalomu alaykum. Efirda Taraqqiyot formulasi ko'rsatuvining navbatdagi soni. Biz aynan shu studiyada tadbirkorlik muhitini rivoj toptirish, biznesga oid bo'lgan masalalarni muhokama qilib kelmoqdamiz. Pirovard natijasi bitta. U ham bo'lgan bo'lsa, mamlakatimizda aynan ushbu sinf manfaatlarini har tomonlama himoya qilish orqali yangi ish o'rinlari yaratishga asos solish, yangi korxonalar o'zbek milliy brendini har tomonlama dunyoda munosib o'ringa ega bo'lishligini ta'minlash bilan bog'liq. Bu xayrli masala. Ya'ni kim jamiyatda bugun qanchalik tadbirkorlar ko'p bo'lsa, muhit ham shunga yarasha taraqqiy topib boraveradi. Lekin shunda bir narsa borki, korrupsiya gen vaziyatlarni oldini olish, xufiyona iqtisodiyotni ogohlantirish va shu orqali tadbirkorlarimizni qonunga itoat ruhida faoliyat yuritishlariga har tomonlama ko'mak berish. Demak, bugungi mavzuimiz aynan tadbirkorlarga litsenziya va rusatnomalar berish sohasi nuqtai nazaridan yondashamiz. Bu yerda bo'lgan masalalar, muammolar va yoxud ko'zimizga tashlangan vaziyatlar nuqtai nazaridan o'zaro fikr almashamiz. Demak, avvalambor aynan shu soha da o'zgarish yaratish nima uchun kerak edi degan savol kelib chiqishi tabiiy hol. Nima shu kungacha ruxsatnomalar berilishi yoki litsenziyalar olish nuqtai nazaridan muammo bo'lganmidi va yoxud tadbirkorlarning ko'p murojaat etilishiga sabab shumidi? Ushbu litsenziya va ruxsatnomalar sohasida o'zi har doim muammo bo'lgan. Sababi bu sohada yagona bitta tushuncha borki, ruxsatnoma va litsenziya degan bu bozorga kirish uchun bitta to'siq devor degan. Bu devordan o'tish qanchalik oson va qiyinligi bizning qonunchiligimizdagi holatlarni kelib chiqadi. Bu sohani isloh qilish biz 18-yilda ham bo'lgan. Endi biz bu safargi islohotni yana ham kattaroq masshtabda oldik, juda ham katta yo'nalishlarda oldik va litsenziya ruxsatnoma sohasini tubdan isloh qilish vazifasi belgilandi. Vazifaga ko'ra Adliya vazirligi va muntazam tashkilotlar birgalikda qariyb 1 yillik mehnat, qariyb 1 yillik muhokamalar, tadbirkorlar bilan bo'lgan muhokamalar, davlat organlari bo'lgan masalalardan kelib chiqqan holda litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillarini tubdan takomillashtirish prezident farmoni imzolandi va bu farmonda juda ham katta revolyutsion desak bo'ladi islohotlar nazarda tutilgan. Inqilobiy demoqchisiz. Inqilobiy islohotlar bo'ldi. Ya'ni bu nimadan? Biz asosiy muammolarga urg'u berdik. Birinchi asosiy muammomiz nima? Bu soha shaffof emasligini biz ko'rsatdik. Nimaga? Chunki litsenziya va ruxsatnoma berish sohasida 80% haligacha o'sha qog'oz yig'ish kerak, borish kerak, idora-idora yurish kerak. Biz tahlil qilgan shu narsa aniqladik. Tadbirkorlar birinchi narsa shundan ovora bo'lyapti. Ya'ni biz 10 ta idoraga borishimiz kerak, markazga, ya'ni poytaxtga kelib ketishimiz kerak, shu masalalar muammo bo'lyapti degan fikrlarni berishgan edi. Shundan keyin bizda oldimizda maqsad qo'yildi, ya'ni bu sohani biz to'liq elektronlashtiramiz. Shu maqsadda farmonda ham topshiriq ketdiki, litsenziya axborot tizimi ishlab chiqiladi va barcha litsenziyalar mana shu tizim orqali beriladi. Bu tizim elektron bo'ladi, mutlaq hamma o'tirgan joyda tadbirkorlar o'tirgan xonasidan turib bemalol ariza beradigan tizim qilamiz. Va shu tizim orqali biz asosiy bo'lgan byurokratik jarayonlar 80% ni yengamiz. Bu byurokratik jarayonni qanchalik yengsak, biz bilamizki, tadbirkorlar yengillik bo'lgandan tashqari davlat organlarining vazifalari kamayadi va ularning richaglari bosim o'tkazish nuqtai nazaridan vakolati kamayadi demoqchi. Kamayadi. Masofadan turib nazorat qilishga to'g'ri keladi. Tekshirish kerak bo'lganda ham marhamat biznes ombudsmandan asoslantirilgan holda asoslar bergandan so'ng tekshirish kerak bo'ladi. Va bu esa o'z navbatida bilsak, kontakt kamaygandan keyin, ya'ni o'zaro uchrashuv, tadbirkor va davlat organ uchrashuv kamaygandan keyin korrupsiyaga omillar ham o'zaro shunga mutanosib kamayishiga olib keladi. Nishodaga aynan ikkita insonning o'zaro uchrashuvi orqaligina paydo bo'layotgan edimi? Korrupsiyagan holatlar yoki ta'magirlik va yoxud korrupsiyaning boshqacha sxemalari. Qonunchiligimizdagi holat o'zi. Qanaqa nechta to'siq, nechta talab va shart borki va ularni yenga olish uchun tadbirkor o'zi imkoniyati bormi, yo'qmi? Imkoniyati bo'lmagan taqdirda yoki imkoniyatdan foydalanmay turib, davlat organiga kelishgan holda hal qilish mumkin bo'lsa, hal qilish uchun yo'lini ham tutishadi-da. Shuning uchun ham biz shu nuqtai nazardan qaradikki, mavjud bo'lgan tartib-taomillarni ham soddalashtiraylik, osonroq qilaylik, tadbirkor ishini boshlash osonlashsin. Shu nuqtai nazardan biz yangi, mutlaqo yangi institutni joriy qilyapmiz bu sohada, ya'ni xabardor berish tartibini. Xabardor berish tartibi bizning qonunchiligimiz bo'yicha yangi institut hisoblanadi va bu yerda qanday bo'ladi? Bu holda siz aytgandek, birinchi holat kontakt bo'lmaydi, ikkinchi holat barcha tartib
shartlar, talab va shartlar tadbirkorning o'zining zimmasiga qoldirdilar. Mana senga dedi talab va shartlar dedi. Shunga sen amal qilishing dedi. O'zingni zimmangda dedi. Amal qilmasang dedi qonunchilikda quyidagi javobgarliklar bor va javob berasan shunga. Shunga rozi bo'lsang, marhamat faoliyatingni boshla dedi. Shuna tadbirkor men roziman dedi. Tizim orqali xabardorlar yuboradi va avtomatik ro'yxat shakllanadi. Ro'yxatda tadbirkor faoliyatini boshlanganligi bo'yicha bemalol keyin boshlash mumkin bo'ladi xabarnoma yo'l. Va bu ham boyagi tartib tomirlarini yanada soddalashganligi ko'proq tadbirkorning o'zini zimmasiga qo'yaylik. O'zini mustaqil, o'zini huquqiy ongi, huquqiy madaniyatdan kelib chiqib, rioya qilsin va faoliyatni amalga oshirsin. Shu nuqtai nazardan yana davlat organlariga bitta yana qo'shimcha imkoniyat beryapsizki ularga o'zing to'g'ridan-to'g'ri nazorat qilishdan qochgan holda jamoatchilik nazorati ham o'rnataylik sohada. Ya'ni buni biz farmonda quyidagicha ta'riflaganmiz. Ya'ni tadbirkor agar o'zini faoliyatini xabarnoma yubormasdan, litsenziya olmasdan, ruxsatnoma olmasdan amalga oshirayotganlik faktini aniqlasa, fuqaro, istalgan fuqaro bu haqida o'sha organni xabardor qilsa, aniqlansa va haqiqatdan ham shu faoliyatni noqonuniy shug'ullanayotganlik fuqaroga xabar bergan fuqaroga qo'llanilayotgan jarima 10% miqdorida mukofot puli beriladigan tizim joriy qilinadi. Bu bazaviy hisoblash miqdori nuqtai nazaridami? Yo'q, aynan tadbirkorga, aynan shu soha uchun huquqbuzarlik uchun qancha jarima nazarda tutilgan bo'lsa, o'shani 10% miqdorida fuqaroga mukofot puli sifatida beriladi. Bu keyin nima bo'ladi? Tadbirkor qilayotgan xizmatini faqat davlat tashkiloti kelib tekshirish uchun emas, bu to'xtadi. Hamma fuqaro hozir jamoatchilik nazorati uchun huquqi bor ekan deydi. Demak, men hamma uchun o'zi bir xil qilishim kerak, faqat davlat organi uchun emas dedi. Ishimni to'g'ri yo'lga qo'yishim kerak. Ishonaman. Fikrda keladi. Hozir biz bu xayrli chiqqan hujjat nuqtai nazaridan yondashuvini to'g'riligini ko'ryapmiz. Endi tadbirkorlarga agarda yondashadigan bo'lsak, bu qanchalik qo'l keladi va fikrimizni keyin davom ettiramiz. Tadbirkorlar shunga tayyormi? Ya'ni kim? Aynan yuqorida aytildi, kontaktni chegaralash orqali inson omiliga barham berib, yangi texnologiyalarni qo'llash orqali o'z faoliyatlarini davom ettirishlariga ruxsat berish va litsenziyalash nuqtai nazaridan. Albatta o'sha prezidentimiz topshirig'idan so'ngra palata oldiga bitta vazifa qo'yildi, tadbirkorlar fikrini o'rganish. Bizda birinchi navbatda o'sha 500 tadbirkor o'rtasida so'rovnoma o'tkazdik. Aynan qanaqa muammo bor deb. Shundan kelib chiqmoqchi edik. O'sha ishchi guruhga xususan Adliya vazirligiga taklif berishdi. Shu bilan birga o'sha 2 martdan to 13 martgacha biz 5 katta yig'ilish o'tkazdik. Onlayn tarzda o'tkazdik, viloyatlar bilan o'tkazdik. O'sha 1000 ga yaqin tadbirkor ishtirok etdi. Asosiy o'sha tadbirkorlar ko'rsatayotgan muammo bu muddat cho'zilishi bilan korrupsiya borligi. Haqiqatan ular shu narsani taqiqlagan, Adliya vazirligi o'sha vakil aytganlik, bu narsa birinchi navbatda shaffof bo'lmaganligi oqibatida. Ya'ni ular muddat cho'zilyapti, ular bilmaydi qanaqa hujjat olishini, ularga ortiqcha hujjatlar aytilyapti. Ular aytayaptiki, bizga mana shunaqa hujjat so'radi. Palataga o'sha huquqshunoslarga ham murojaat qilishadi, mana shunaqa hujjat so'rashdi. Haqiqatan kerakmi bu degan. Lekin amalda unaqa narsa qonunchilikda ko'rsatilmagan bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda o'sha shaffof tizim qo'yish kerak. Buning uchun esa boy adliya vazirligi aytganda elektron tizim. Men o'ylayman, bu o'sha farmonda ham bor bu narsa, litsenziya axborot tizimi. Ya'ni hamma narsa elektron orqali, o'sha kompyuter orqali onlayn tarzda amalga oshiriladigan bo'lsa, bu narsani nazorat qilish mumkin. Ortiqcha hujjatlar so'ralmaydi bunda. Bu birinchi navbatda albatta. Va ular tayyormi degan savolga albatta tayyor, chunki har birta o'sha tadbirkorlik subyektida bu elektron imzo bor. Buni o'sha berilgan har birta tadbirkorlik subyektida u tizimga elektron imzo orqali kiriladi. Har birta tadbirkor bu narsada albatta foydalanadi bu narsadan. Ya'ni hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi ular uchun. Ikkinchi masala bu xabardor etish tartibi. Bu ham o'sha bitta narsani aytish kerak, har qanaqa taqiq, har qanaqa nazorat bir korrupsiyaga sharoit yaratib berishi mumkin. Xohlaysizmi yo'qmi, shu narsa jut keladi. Bu narsani o'sha biza takliflar tayyorlaganda umuman o'sha ishchi guruhga beriladigan takliflarni tayyorlash shu narsani inobatga oldik. Iloji boricha o'sha ijtimoiy xavf kam bo'lgan faoliyat turlarini litsenziyalamaslik, nazorat qilmaslik. Ya'ni ularni boshqacha yo'l bilan nazorat qilish alternativ usullarini joriy qilish. Misol uchun o'sha fuqarolik javobgarligini sug'urtalash bo'lishi mumkin. Buni aytganda o'sha jamoat nazoratini kuchaytirish, mana shunaqa narsa yoki ixtiyoriy sertifikatlashtirish degan bir o'sha usul orqali nazorat qilish. Ya'ni men aytmoqchiman, bu narsa haqiqatdan ular uchun juda muhim va qulay. Xabardor qilish tartibi ayniqsa. Chunki nazorat qiluvchi organlar, ba'zi tashkilotlar shunaqa fikr bildirishdi, biz kontrol yo'qotib qo'yamiz, ya'ni nazorat qila olmay qolamiz shu faoliyat. Agar sizlar litsenziyani bekor qilsanglar degan. U narsani hech qanaqa kontrol qilish yo'qotilmaydi, sababi ularni tekshirish huquqi bor. Albatta yuqorida aytib o'tilgandek, xavf tahlil qilish usuli orqali huquqbuzarlik sodir etish xavfi yuqori bo'lgan tadbirkorlik subyektlarini aniqlay oladi va vakolatli organ o'sha biznes ombuds bilan kelishgan holda tekshirish mumkin bu narsa. Nazorat so'zini hozir bot-bot takrorladik. Ana shu
tashkilotlar tomonidan bildirilayotgan fikr, muhtaram ekspertlar, hammalarga yo'nalaman bu savol bilan. Aynan nazorat qilishimiz kerak. Biz nazorat qila olmaymiz va nazorat tusayadi degan so'zni zamirida nima yuribdi? Tadbirkorni nazorat qilish bu tadbirkorga ishonchsizlikmi yoki tadbirkorni yo'l yo'rug'ini tizginini ushlab turishmi va yoxud nazorat so'zini ostida biz aytgan gap bo'ladi yoqsa litsenziya bekor bo'ladi degan gapmi? Qaysi bir maqqulroq foydalanish mumkin? Endi nazoratni ular birinchi navbatda shunaqa ular nima deydi sabab keltirishyaptiki, agar biz nazorat qila olmasak, bu ijtimoiy xavf yuqori bo'lgan oqibatga olib kelishi mumkin biz uchun. Buni albatta tahlil qilib ko'rdik. Masalan, o'sha inson sog'lig'iga zarar yetkazmaydigan holatlar bor. Ya'ni zararni qoplash imkoni bo'ladigan har qanaqa huquqbuzarlikni qoplash imkoni bo'ladigan bo'lsa, demak uni unaqa kuchli nazorat qilish shart emas. Deyarli masalan, moliyaviy zarar yetkazadigan bo'lsa, uni o'sha fuqaroviy javobgarlikni sug'urtalash mumkin. Ya'ni ertaga o'sha tadbirkor litsenziyasiz faoliyat yuritsa-da, boshqa bir shaxsga, iste'molchiga qanaqadir moliyaviy zarar yetkazsa, uni o'sha fuqaroviy javobgarlik sug'urtalangan bo'ladi. U o'sha sug'urta orqali bu moliyaviy zararni qoplashi mumkin. Ya'ni bu holatlarni ham inobatga olish kerak. Bunda albatta unga litsenziya joriy qilish shart emas. Buni o'sha xabardor qilish tartibida faoliyatga ruxsat berish ham, nima deydi, yuritishga. Bu bir yaxshi holat, qulay bo'ladi. Chunki mana biz huquqiy demokratik jamiyat sari ildam qadam bilan ketyapmiz, odimlayapmiz. Buni to'g'ri tushunamiz, lekin bu degan tadbirkorlarimiz misol uchun har safar ham qonunni buzadi yoki shunga ehtiyoji bor degan emas-ku, to'g'ri misol uchun bilib-bilmay qonun buzarlikka yo'l qo'yganlar ham mavjud. Va u bizning qonunchiligimizda aks ettirilgan va huquqiy baho beriladi. Lekin buni qo'yib turib yana misol uchun jamiyatda bor instrumentlarimizdan qo'shimcha ravishda yana ularga yuklama sifatida yana nazorat funksiyasini tashkilot muassasalariga ba'zi paytlarda bitta tadbirkor faoliyatini bir emas bir nechta tashkilotlar nazorat qiladi. Va bu ham sir emas. Buni vaziyatda misol uchun biz biznes muhitini taraqqiy etish nuqtai nazaridan qanday yondashuv amalga oshira olamiz? Nazorat rivojlanishga bir katta to'siq bo'ladi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Tadbirkorlarning eng rivojlanishiga va ishbilarmonlik muhitini susayishiga olib keladigan narsa bu haddan tashqari nazorat va byurokratiyaning ko'pligidir. Mana bitta misol qilib aytadigan bo'lsam, mana hozir juda to'g'ri aytdingiz, agarda hozir mana nazoratlarni, shu byurokratiyani kamaytirsak, tadbirkorlar erkinlikdan foydalanib suiiste'mol qilmaydimi degan savolni to'g'ri qo'ydingiz. Yo'q. Bozor iqtisodiyotiga agarda yuzlanadigan bo'lsak, bozor iqtisodiyotida iste'molchi mijozni o'zi, jamoatchilik nazoratini o'zi, tadbirkorlik subyektlarini nazoratini amalga oshiradi. Tadbirkorlik subyekti o'zi qanday faoliyat? U foyda ko'rishga yo'naltirilgan tavakkalchilik asosidagi faoliyat. Shundan kelib chiqadiki, tadbirkor qancha sifatini yuqorilasa, uni mijozi, iste'molchisi ko'payadi. Unga agarda ortiqcha hujjat yoki ortiqcha shu litsenziya ruxsat etuvchi hujjatlarni biz joriy qiladigan bo'lsak, hujjatda yaxshi bo'lishi mumkin. Lekin sifatini oladigan bo'lsak, unda o'sha mijoz iste'molchi jamoatchilik nazorati o'zi amalga oshiradi. Kuni kecha qo'l qo'yilgan farmonda ham bu juda tizimli ravishda yo'lga qo'yiladi. Oldinlari litsenziya shartlarida ko'rsatilmagan sohalarni ham shu litsenziyalovchi, ruxsat etuvchi hujjatlarni beradigan davlat organlari amalga oshirardi. O'zini sohasiga kirmaydigan, vakolatida ko'rsatilmaydigan sohada ham tekshirishni amalga oshirardi. Lekin mana shu farmon bilan topshiriq ketdi. Barcha litsenziyalovchi organlar o'sha litsenziya ruxsat etuvchi hujjatlarni yagona pasportlarni reglamentlash. Eng asosiysi u xavfni tahlil qilish tizimi orqali tekshirishga chiqishi mumkin bo'ladi. Shunda ham biznes vakil devoni bilan kelishgan holda tekshirishni amalga oshirishi mumkin. Bu hamma tekshiruvlar nazoratga olingan bo'ladi, monitoring qilib boriladi biznes ombudsman tomonidan. Shu bilan birga bir yana shunaqa holatlar bo'lardiki, litsenziyalovchi davlat organlari tomonidan asossiz litsenziyalarni bekor qilish. Bu korrupsiya va xufiyona iqtisodiyotda ham rivojlanishga olib kelardi. Tadbirkor litsenziya olmasdan turib o'sha qo'pol qilib aytadigan bo'lsa, ma'lum bir o'sha shaxslar bilan til biriktirib, davlat ro'yxatidan o'tmasdan shu faoliyatni olib borardi. Nimaga? Chunki byurokratiyaning ko'pligi, nazoratning yuqoriligi
shu narsaga olib kelgan edi. Biz avvalambor jamiyatda taraqqiy ettirish omillariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, erkin tadbirkorlik muhiti to'g'risida bot-bot gapiramiz. Xalq vakillari yig'ilganda ham, barcha bugungi kunda qonunlar ko'rib chiqilayotganda ham eng ustuvor vazifa deb jamiyatda har tomonlama liberal rivojlanish to'g'risida fikr yangramoqda va bu yaxshi signal. Aytingchi, bugungi kunda aynan tadbirkorlik muhitiga bu kabi ruxsat berishlar, ortiqcha nazoratlar, litsenziya va undan tashqari qo'yilgan talablar nechog'lik o'z samarasini bera oldi? Bilamizki, mana qonunshunoslikda rivojlanishda asosiy omillardan biri bu baho imkon qadar tartibga jamiyatda fuqarolar orasida o'zi tartibga solinuvchi masalalar yuzasidan ortiqcha qonun mexanizmlarini, qonuniy taqiqlarni yaratmaslik korrupsiyani omillarini kamaytirish uchun uchta asosiy faktorlar mavjud bo'lishi lozim. Birinchidan inson omilini kamaytirish, ikkinchidan ichki to'siqlar, qog'ozbozlikni kamaytirish va eng asosiysi shaffoflikni yaratish. Shaffoflik yaratildimi? Mexanizm shaffof ishlayaptimi, ochiqmi? Onlayn tizimdami yoki kompyuter tizimida ishlayaptimi? Ichida odam omili ham kam va qolaversa qonun tomonidan taqiqlar, to'siqlar kamaytirib borilishi. Shuning uchun bilamizki barcha davlatlarda iqtisodiyotni rivojlantirish uchun tadbirkorlar bevosita ochiq, oydin, oshkora ishlab o'z investitsiyalarini, mablag'larini davlatimizga ishlatib, ish o'rinlari ko'paytirish uchun 3-4 ta katta omillar bor. Birinchidan bu qonunni shaffofligi, birinchi o'rinda soliq qonunchiligi shaffofligi. Ikkinchi o'rinda sud huquq tizimi ishlashi va qonunga asoslanib ishlashi va uni har bir qabul qilgan qarorlari bevosita hamma tomonidan bajarilishi. Bu tadbirkor bo'ladimi, davlat organi bo'ladimi? Albatta hammas bajarilishi shart. Va uchinchi omil bu xususiy mulkni daxlsizligi. Biz qonunshunoslar asosiy vazifalarimizdan biri hozirgi kunda bu taqiqlarni kamaytirish va imkon qadar tadbirkorlar orasida bo'ladi, fuqarolar orasida bo'ladigan munosabatlarni tartibga solishni kamaytirish asosiy qonun yo'nalishlari. Bular faqatgina davlat organlarini vakolatlarini belgilab berilgan bo'lishi kerak. Davlat organi qonunda berilgan vakolatdan tashqariga chiqish mumkin emas. Fuqaro va tadbirkor esa qonun bilan taqiqlanmagan barcha harakatni amalga oshirishi mumkin va haqlidir. Mana shunda haqiqatda biznes muhiti har tomonlama taraqqiy topadi. Endi o'z navbatida savol kelib tug'iladi. Fazlaga, bugun biz soliq ma'murchilik to'g'risida xo'p va ko'p gapiryapmiz. Eng asosiysi buni oddiy fuqarodan tortib yirik ishlab chiqaruvchigacha barcha segmentda o'zida his qildi. Bu oylikdan tortib qo'shimcha qiymat solig'i, ya'ni bir zanjirda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyekti vakillari va undan tashqari bugungi kundagi islohotlar tufayli qanchadan qancha mablag'lar tejalayotganligi va u o'zini taraqqiyot fondiga, ya'ni jamg'armasiga o'tkazilayotganligini ham gapirishyapti. Bugun shaffoflik to'g'risida gapiryapmiz. Soliq idoralari tayyormi tadbirkorga chin madadkor bo'lishga va bilmasdan agarda xato qilgan bo'lsa, uni to'g'ri yo'lga yo'llashga maslahatgo'y bo'lishga? Dastlabki islohotlarni yangi bosqichida mana yuqorida Shuhrat aka aytib o'tdi, naqadar muhim bo'lganligi uchun soliq islohotlaridan boshlangan. Soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasi tasdiqlandi. Mana shu konsepsiya davomida 2 yilda barcha o'zgartirish birdan kirmadi. Bosqichma-bosqich kirib, 2019-yilda barcha o'zgartirishlar kiritib, sinov yili bo'ldi. Va mana shu 2019-yilda biz o'tgan davrdagi o'zgartirishlarni hammasini jamlab, bitta yagona qonun hujjat, ya'ni soliq kodeksining yangi tahriri qabul qilindi. Va eng asosiy qo'yilgan talab birinchidan soddalik, ikkinchidan shaffoflik, uchinchidan mana shu ochiqlik. Mana shu 3 ta omil siz aytib o'tgan har bitta soliq to'lovchi e'tirof etishiga sabab bo'lmoqda bugungi kunda. Ikkinchi masalaga to'xtaladigan bo'lsak, albatta mana shu o'zgartirishlar davomida prezidentimiz tomonidan vazifa qo'yilgan faqat soliq qonunchiligini o'zgartirish emas, uni hayotga tatbiq qilish. Hayotga tatbiq qilishda soliq idoralari endi nazorat qiluvchi organ emas, mana shu qonunchilikni hayotga tatbiq qilishda chin ma'noda ko'makchi bo'lish kerak. Soliqchi, ko'makchi degan atama paydo bo'ldi. Ilgari bo'lmagan bu narsa. Shuning uchun bugungi kunda jazolovchi organ edi. Bugun ilgari shunaqa nazorat qiluvchi soliq desa hamma shunaqa nazorat qiluvchi organ dedi. Lekin bugungi kunda mana ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rib to'g'risi o'zimiz ham bugungi kundagi amaliyotdan ham kamchiligimizdan xulosa qilamiz.
ham e'tiroflardan ham to'g'risi keyingi bosqichlarni marralarni belgilab olamiz. Chin ma'noda aytadigan bo'lsak, soliq idoralari bugungi kunda soliq to'lovchilarni haqiqiy yelkadoshi, haqiqiy ko'makchi bo'lishiga bel boylagan va shu yo'nalishda ketyapti. Fazlidin aka, qarang, birinchi boshlangan davrlarni esga oling, 2017-2018 yillarda soliq ma'murchiligini isloh qilish nuqtai nazaridan. Eng asosiy nuqta tadbirkorlarni o'ziga ishonch bildirilgan edi. Lekin shunda ham bosh 1-2-3 oylar davomida nazorat kassa mashinalarini yoki onlayn to'lov o'tkazish tizimlarini ishga tushirishda birmuncha paysalliklar sezildi-da. Keyin zanjir hosil qilishdi ham e'lon qilingandan keyin. Qarang, 20%dan 15%ga keyin tushirildi. Ya'niki, bugungi kunda tadbirkorlarni talab va takliflari eshitilyapti. Ular bilan maslahat qilinyapti. Qarang, sekin-sekin eng chekka hududlarda ham nazorat kassa mashinalari paydo bo'ldi. Onlayn to'lov tizimlarini manfaatdorlik tadbirkorga o'tdi, davlatdan. Oldin davlat o'tkazishga biz hammani majbur qilamiz degandek bir tamoyil qo'llangan bo'lsa, hozir tadbirkor banklarga borib, arizamlan murojaat qilib eshikdan ketmayapti. Menga nazorat kassa mashinasini olib berasizlar. Onlayn tizimda ishlayman. Nimaga? Chunki meni xaridorlarim asosiy kontingentim men bilan onlayn hisob-kitob qilishni ma'qul topyapti deb. Bu borada qanday yangiliklar bor? Xuddi shunday, mana shu bugungi kundagi eng dolzarb ikkita masala bor. Siz aytib o'tganda, birinchisi onlayn kassa mashinalari. Buni bevosita hozirgi mavzu bilan bog'liqligi mana shu ruxsat berish tartib-taomillarini soddalashtirilishi, nazoratdan ketishimiz qanchalik mana hayotda o'zini ijobiy tarafini ko'rsatyapti. 3 yil davomida mana shu tekshirishlar deyarli o'sha moratoriy e'lon qilib o'tkazilgani yo'q, lekin hech narsa o'zgarmadi. Soliq to'lovchilarimiz 1.75 barobarga oshdi. Byudjetdagi soliq tushumlari moratoriyda. Byudjetga soliq tushumlarimiz har yili kamida 130%ga o'sh surati ta'minlanmoqda. Bu nima? Bu intizomli soliq to'lovchi g'oyasini hayotga tatbiq qilinishi. Nazorat kassa mashinasini ishlatmaganligi uchun tekshirish bo'lmaydi. Barcha tekshirishlar kabi, lekin bitta istisnosi bor. U ham bo'lsa, agar oddiy xalqni, fuqaroni manfaatiga ziyon yetadigan bo'lsa, fuqaromiz norozi bo'lsa, aytaylik, plastik kartochkadan to'lovni qabul qilmadi yoki bitta mahsulot xarid qilganda unga chek bermadi. Iste'molchi sifatida talab qilganda, agar tadbirkorlik subyekti o'sha fuqaromizni, oddiy xalqimizni talabini qondirmagan taqdirda biznes ombudsman bilan kelishilgan holda ruxsati bilan tekshirish bor edi. Lekin bu ham agar bunaqa tekshirishlarni biz birinchi yilda aytaylik o'sha 7000 ta bo'ladigan bo'lsa, hozir bu ham deyarli ko'zimizga ko'rinmaydigan holat bo'lgan. O'sha uchun ko'chada tadbirkorlik umuman tekshirish yo'q desa, hech kimda shubha bo'lmaydi. Hayot shunga ko'rsatyapti. Ikkinchisi mana qo'shilgan qiymat solig'i zanjiri dedingiz. Bu qo'shilgan qiymat solig'i amaliyotga kirgandan keyin 19 yildan boshlab ko'lami kengayib boshlandi va o'sha bizga 2019 yildi boshida 24 mingta bo'lganda biz ishonmagandik, chunki bu 7000 tadan yillar davomida oshmaganda mana shu oxirgi bizda o'sha soliq siyosatimiz shakllanib oxirgi 25 yilda 7000 tadan oshmagan. 3 barobarga ko'payganda biz o'zi mana to'lovchilarimiz shu narsa kerak ekan deb xulosa qilib boshladik. Hozir 103 mingtaga bo'lgan. 103 mingta yana kuniga kamida 700 tagacha ariza kelyapti. Men ixtiyoriy qo'shilgan qiymat solig'i to'lashga o'taman dedi. Chunki zanjirga kirmoqchi. Zanjirga kirib olgandan keyin haqiqatda hayot ko'rsatyapti. Zanjirga kirgan odamda soliq yuki qanchalik kamayayotganligi. Ayrimlari mana shu biznesni rivojlantirish bilan, investitsiya kiritish bilan shug'ullanayotganlar byudjetga deyarli soliq to'lamayapti. Kimki qancha investitsiya kiritsa, qancha hisobga olish mexanizmi ko'proq ishlasa, mana birinchi yildan boshlab ular soliq to'lash emas, balki boshqa to'lovchilarga asbob-uskuna sotib olish yoki investitsiya kiritish bilan qilgan xarajatini ichidagi qo'shilgan qiymat solig'ini byudjetdan qaytarib olishyapti. Mana o'sha uchun buni tadbirkorlarimiz ham e'tirof etyapti. Albatta, biz har bitta murojaatga labbay deb javob beramiz.
avvallari xarid bor edi-da. Tadbirkorlar bu 3 oydan keyin yoki 4 oydan keyin nari borsa yarim yildan keyin o'z iziga qaytadi va bu yuqorida aytilgan barcha amaliyot yana rad etilib, eski vaziyat davom etadi degan. Qarangki, buni teskarisi bo'lib chiqqandan keyin tadbirkorlik subyekt mana bugungi kunda 3000 dan ziyod agarda qo'shimcha qiymat zanjirida faoliyat yuritayotgan yirik tadbirkorlar paydo bo'lganligi, kichik tadbirkorlar ham, kichik tadbirkorlar ham tadbirkorlik subyektlari ravishi ixtiyoriy ravishda o'zi agar ruxsat bersangiz, majburiy tartibda chetdan tovar olib keladiganlar qo'shilgan qiymat solig'ini to'laydi, keyin yillik tovar aylanmasi 1 milliarddan yuqori bo'lgan korxonalarimiz qo'shilgan qiymat solig'ini to'laydi. Keyin o'sha yirik paxta yetishtiruvchi fermer xo'jaliklar bu soliq to'laydi, chunki paxta yetishtirish bilan bog'liq barcha xarajatlar qo'shilgan qiymat solig'i bilan amalga oshiriladi. Demak, keyin o'sha yer maydoni 50 gektardan oshiq bo'lgan sug'oriladigan yer maydoni, mana shu 4 ta kriteriya bor. Undan tashqari o'zi xohlasa, yirik deyotgani shular edi-da. Ha, o'zi xohlasa o'sha nima ixtiyoriy xabardor qilgan holda, albatta ixtiyoriy xabardor qilgan holda qo'shilgan qiymat solig'iga o'tishi mumkin. Bunaqalar ham bormi Fazlidin aka? Albatta, mana shu hozirgi biz 103 mingdan ortiq o'sha soliq to'lovchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, qarib yarmisi bu kichik tadbirkorlik subyektlari hisoblanadi. Demak, katta bo'lishga, yiriklashishga qaysiki haqiqatda kichikdan o'rta o'rtadan yirikka o'tishga, demak, bu zinopoya bo'lib xizmat qilishini tushunib yetishdi. Xuddi shunday. Savol. Bugun yirik bozorlarimizda, savdo ko'rsatish shoxobchalaridagi savdo nuqtalarida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar onlayn nazorat kassa mashinalaridan qanchalik unumli foydalanyaptilar va bu nimani oldini oladi? Ya'ni xaridor bilan bo'lgan munosabatda onlayn nazorat kassa mashinalarini amaliyotga joriy qilishda ham bosqichlar belgilab berilgan ketma-ketlik bilan. Chunki har bitta yangilik sekin-astalik bilan kirib borishi xatoliklarga yo'l qo'ymasligiga olib keladi, xatoliklarni oldini oladi. Shuning uchun birinchi bosqichda mana shu aksiz osti tovar ishlab chiqaruvchilar, zapravkalar, mana shu avtomobil yoqilib qo'yish shoxobchalari, dorixonalar, keyin tamaki mahsulotlari bilan savdo qiladigan va alkogol mahsulotlari bilan savdo qiladigan nima o'sha savdo shoxobchalari bu majburiy tartibda joriy yildan boshlab nima onlayn kassa apparatini qo'llash belgilangan. Shu bilan birgalikda endi keyingi bosqich bo'ladi. Agar yillik tovar aylanmasi 5 milliarddan ortiq bo'ladigan bo'lsa, bunday ya'ni o'sha chakana sohasidagi tadbirkorlik subyektlari bular ham o'sha majburiy tartibda, lekin ixtiyoriy tartibda ham o'tadigan o'sha tadbirkorlik subyektlarining cheklovi yo'q. Bugungi kunda mana 40 mingga yaqin onlayn nazorat kassa mashinalari o'rnatilganligi asosan mana shu birinchi aytib o'tgan 4 ta kriteriyamdagi tadbirkorlik subyektlari. Bugun ixtiyoriy ravishda tadbirkorlik subyektlari onlayn kassa o'rnataman degan subyektlar oshmoqda, bu 4 ta kriteriyaga tushmasa. Sabab nimaga? Chunki iste'molchilarimiz onlayn kassa mashinasi bor joydan savdo qilishga o'tishdi. Xabaringiz bor. Mana shu onlayn nazorat kassa mashinalari chekini yutuqli o'yin tashkil qilindi. Har oyda o'sha 20 xildan ortiq yutuq fondi bor. Albatta o'sha o'zimizda ishlab chiqilgan Nexia mashinasi har oyda qo'yilib kelyapti. Bu ham xalqimizni mana shu iste'mol madaniyatini oshirish va tezroq mana shu jamoatchilik nazorati deymiz, o'shandagi rag'batini ko'paytirish maqsadida bitta yo'lda tutilmoqda. Lekin joriy yil yakuni bilan keyingi yildan boshlab barcha tadbirkorlik subyektlarimiz onlayn kassa mashinasini qo'yish kerak bo'ladi va unga mana shu aytib o'tgandek bosqichma-bosqich tayyorgarlik ketyapti. Qarang, kerak bo'ladi. Shundayki yangi ibora paydo bo'lyapti soliq qo'mitasidan. Ya'ni kim tadbirkorlarga avvalga o'xshagan majburlash yoki keyin tilxat olish orqali emas, haqiqatda sizlarga ma'qul bo'ladi. Sizlar har tomonlama faoliyat ko'rsatgan bo'lsangiz, sizga yengillik beriladi va biz bu o'rinda kerak bo'lgan barcha maslahatlarni, kerak bo'lgan bo'lsa ham huquqiy, ham kerak, misol uchun banklarimdan ishlashda vositachilik kerak bo'lgan bo'lsa, ya'ni yordamga unga ham tayyormiz deyshyapti. Butkul boshqacha tafakkur, boshqacha falsafa. Shunday emasmi? Ijobiy targ'ibot deyladi bu. Asosiysi shu. Da, ijobiy targ'ibot. Albatta shu soliqchilar o'zlari aytishyapti, nazorat organidan ko'makchi o'ringa aylanganligi,
tadbirkorga, fuqarolarga ko'makchi o'ringa aylanganligi va targ'ibot yo'liga o'tganliklari va har bir kiritilayotgan davlat tomonidan yoki umuman xalqaro talablarga javob beradigan omillarni kiritishda yangi mexanizmlar joriy qilishda bosqichma-bosqich xalqni ongi orqali, tadbirkorlarni ongi orqali kiritib borishi bu juda katta yutug'imiz deb hisoblayman. Mana bu davlat idoralarimizni, soliq idoralarini ham butunlay ham dunyo qarashi, ham yo'nalishi, ham ularni hozir kundagi o'zlarini o'rni ham o'zgarib ketdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Baribir korrupsiyagin holatlar bo'lganda, ya'ni soliq to'lovchi bilan tadbirkor subyekti bilan o'sha yerdagi misol uchun bozorni ichida bo'lgan yoki ishlab chiqarish quvvatlarida o'sha tumanda, xullas bu kabi vaziyatlarni hech kim yashirmaydi bugungi kunda. Bor. Tadbirkorni o'ziga ham menimcha bugungi kunda bu kabi vaziyatlar malol keldi shakli. Ko'proq biz aytamizku, seri sxemadan oq sxemaga, lekin kulrang xufiyona iqtisodiyotdan ochiqlik va shaffoflik, oshkoralik tamoyiliga o'tib borishyapti. Mana shu korrupsiyaga omillarni avvaldan ogohlantirish va ularni tahlil qilish nuqtai nazaridan qilinayotgan ishlar samarasi yetarlimi, Shot aka? Yo, albatta, men siz savol to'g'ri qo'ydingiz. Biz qilayotgan qadamlarimiz mana o'sha deputatlar, senatorlar bu sohadagi shunga yo'ndirilgan mana agentligimiz tashkil qilindi. Bahol Qudrat hozir bu agentlik endi kuchayib boradi, ishga kirib chiqib boshlaydi. Va taalluqlik bizni boshqa davlat idoralari ham bor, prokuratura idoralari, milliy kengashimiz bor, korrupsiyaga holatlarga qarshi kurash borasida. Hozirgi albatta qilayotgan qadamlarimiz hali to'liq emas. 100% o'zini oqlayapti, biz korrupsiya bilan ochiq-oydin yaxshi kurasha olyapmiz deb dong urish menimcha hali erta. Bu yo'nalishda biz tobora kun sayin faoliyatimizni yanada kuchaytirib borishimiz kerak. O'sha boshda aytib o'tgan omillarimiz inson omilini kamaytirish, shaffoflikka erishish, ichki tahqiq to'siqlarni kamaytirib borish va tartibga solishni imkon qadar kamaytirish masalalari va barcha mexanizmlar joriy qilinadigan bo'lsa, faqat qonun bilan, qonun osti hujjatlar bilan emas, to'g'ridan to'g'ri ishlaydigan qonunlar bilan amalga oshirilishi va nafaqat fuqaro, tadbirkor, sud idoralari hammasi barcha qonunlarga asoslangan holda qaror chiqarishi va davlat idoralari ham bora-borib biz shunga erishishimiz kerakki, mana fuqarolik jamiyati deymiz, birinchi o'rinda jamoaviy nazorat o'rinli bo'lishi, jamoat tarafdan nazorat qilinishi va tadbirkorlar hammasi ham oppoq deb ayta olmaymiz, ular ham qonunlarga itoat qilishi kerak, ular ham bir narsaga mana o'zimiz ham gohida duchor bo'lamizki, faqat davlat idorasi emas, beruvchi ham mana korrupsiyaga olib keluvchi, korrupsiyaga undovchi harakatlar ham bu noqonuniy harakat. O'shanga tadbirkorlarimiz ichida bunday omillarni ham bartaraf etish uchun biz imkon qadar qadamba qadam qonunchilikni rivojlantirishda asosiy omillardan biri bu barcha tartibga solinadigan harakatlar faqat qonunlar bilan tartibga solinishi, qonun osti hujjatlarni kamaytirib borish, keyin tartib belgilovchi, javobgarlikka tortiluvchi, jarima soluvchi me'yorlar faqat qonunlarda aks ettirilishi kerak va bular kamaytirib borilishi shart. Eng asosiy narsa mana ko'ryapsiz, yuqori albatta. Mana shuhrdagi aytib o'tdilar. O'sha ko'p bizni nazorat, mana tadbirkorlar bilan gaplashsak, aytadiki, agar shu faoliyatni amalga oshiring, qonunlashtiring faoliyatingizni desangiz, bu men litsenziya olishim uchun ketadigan vaqtim xarajatimdan ko'ra chet elga borishlagani ma'qulroq deydi. 1.5 million dollar pul ishlayman, mana shu yerda qilgan ishimdan ko'ra deydi. Keyin uni tahlil qilib ko'rasiz, haqiqatdan u qanaqa ijtimoiy oqibat keltirib chiqarmaydi. Davlat uchun ham, boshqa iste'molchilar uchun ham yoki boya aytilgandek jamoatchilik nazorati orqali. Masalan, hamma biladi, Patriotl o'z degan bir sayt bor edi, reytinglar tuzib borishardi. Xorijda bunaqa narsadan juda ko'p foydalanishadi. Ya'ni masalan, siz oliy ta'lim muassasasiga kirmoqchisiz, uni litsenziyasini so'ramaysiz. U qaysi reytingda yuqori? Masalan, bizning davlatda ham prezidentimiz qarori bilan tasdiqlangan eng kuchli o'sha 3 ta reyting tuzadigan tashkilotlarni 1000 taligiga kiradigan institutlar bizda ham tan olinadi. Ularning diplomi. Bu nimadan? Ularning litsenziyasi so'ralmaydi bizda. Bizda o'sha reytinglar, o'sha reytinglar nodavlat tashkilot, ya'ni jamoatchilik nazorati, jamoatchilik orqali
qilingan. Ular qanaqa tuzadi? Ular albatta so'rovnoma o'tkazadi bu narsa bo'yicha. Aholining fikrini o'rganadi. Albatta talabalarni, ishga kirganlarning fikrini o'rganib orqali shu narsalarni tuzishadi. Ya'ni men aytmoqchiman, birinchidan bunda bizda jamoatchilik nazorat, ya'ni mana shunaqa reyting tuzadigan turli xil uyushmalar, birlashmalar, nodavlat tashkilotlarni tuzish, ularni rag'batlantirish, buni kengaytirish kerak. Ikkinchi navbatda bu brend tushunchasi bor. Xorijda masalan siz agar Coca-Cola yoki boshqa bir korxonani mahsulotini bir sifatsizligini aniqlasangiz, u tezda sizga bu narsaga javob qaytaradi, o'sha narsani to'g'irlashga harakat qiladi, sizga kerak bo'lsa zarar ham undiradi. Mana shu narsa ham bir hisobdan yaxshi, ya'ni u litsenziya emas, ya'ni o'sha tashkilot tadbirkorlik subyekti o'zini brendini himoya qilish hissi bo'lishi kerak. Bizda bu narsa albatta anchagina orqada xorijda. Lekin bu narsani kengaytirsak, men o'ylayman, u litsenziyaga ham unchalik nima deydi, ehtiyoj qolmaydi. Tadbirkorlar o'zi harakat qiladi. Mana o'zimizda ham bo'ldi, asosan umumiy ovqatlanish korxonalarida. Hammamiz bilamiz, ba'zi bir muammolar chiqdi televideniyada, ijtimoiy tarmoqlarda va ular tezda javob qaytarishdi, o'sha narsani yoki rad etishdi yoki to'g'irlab, zararni qoplashdi. Bu narsa ham nazorat qilish bir shakli, ya'ni o'sha jamoatchilik nazorati. Ya'ni bunda birinchi navbatda o'sha narsadan kelib chiqdik. Ba'zi bir faoliyat turlarini, ya'ni o'sha litsenziyalashni umuman bekor qilish, bu xabardor qilish tartibiga o'tkazish yoki umuman buni tartibga olib tashlash degan narsa. Bugun fikrlarimiz juda ham ko'p. Zero olib chiqqan masalamiz ham aynan tadbirkorlik muhitini yangi pog'onada rivojlantirish bilan ham ahamiyatlidir. Biz 2-soatga start olyapmiz. Ko'rsatuvning 1-qismida aynan biz ruxsat berish va litsenziya tamoyillari nuqtai nazaridan tadbirkorlik subyektlariga yaratilayotgan shart-sharoitlar, yengilliklar to'g'risida va bu boradagi qonuniy hujjatda aks ettirilgan bandlar to'g'risida sharhlashni boshlagan edik. Endi o'z-o'zidan savol kelib chiqadi. Bugun bizni aynan ekspertlarimiz tomonidan yo'llanayotgan fikrlar ham bugun tadbirkorlikka yaratilayotgan har qanday sharoitlarning provat natijasidan milliy o'zligimiz, milliy brendimiz va albatta mamlakat nomini, dovrug'ini chet ellarga ham avvalambor olib chiqish va yoyish masalasi yotdi. Bu ham sir emas. So'nggi paytlarda biz quloqimizga chalinayotgan narsa milliy brend bo'lyapti. Tadbirkorlarimiz boshqalardan kam emasliklari, milliy segmentda ishlab chiqarilgan mahsulotlar u qanday tarmoqda tayyorlangan bo'lmasin, har tomonlama raqobatbardosh bo'lishiga va chet el bozorlarini zabt etishga qaratilganligi bilan ham ahamiyatlidir. Buni biz bugun tushunib yetyapmiz, chunki chetga mahsulot eksport qilish orqali biz ham o'zimizni tadbirkor subyektning ma'murligini shu bilan birgalikda yurt nomini ham chet elga taralishiga zamin yaratamiz. Endi savol kelib tug'iladi. Milliy brend va umuman ishlashda tadbirkorlarga ko'makchi bo'lishimiz nechog'li ahamiyatli? Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bizda ishlab chiqarilgan mahsulot eksport qilinganda bizni tadbirkorlarni yuzi desak mubolag'a bo'lmaydi. Litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillarini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonga asosan 100 dan ortiq litsenziya va ruxsat etuvchi hujjatlar bekor qilindi, optimallashdi. Bu iqtisodiyotning barcha sohalariga taalluqli. Hozir mazkur farmondan keyin o'z-o'zida tadbirkorlik subyektlari va shu bilan birga yangidan qo'shimcha ishlar yaratiladi. Bu o'z o'rnida xususiy sektorni iqtisodiyotdagi ulushini oshiradi. Bu esa eksport deymiz, investitsiya muhiti jozibadorligi oshgandan keyin bizga to'g'ridan-to'g'ri investorlar o'sha investitsiya jalb qilgan holda kirib keladi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, turoperatorlarni majburiy sertifikatlash bekor qilindi. Bu o'z o'rnida bizdagi mana turizm sohasini ba'biriga pandemiya davridan keyin turistlar oqimi oshadi. Bizda hozir shu pandemiyadan keyingi bo'lgan davrni biz boshladik desam to'g'ri bo'ladi. Bunda turoperator hududlaridagi barcha turoperatorlar o'z o'sha sohalarni majburiy sertifikatlashmasdan faoliyatini amalga oshiradi. Pandemiya davriga keladigan bo'lsak, mana hozirgi paytgacha biznes ombudsman devoniga 171ga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Ulardan aksariyati shu pandemiya davrida o'sha litsenziya va ruxsat etuvchi hujjatlarni muddatini cho'zib berish. Aynan shu muammo farmonda ham ko'rsatib o'tildi. Ya'ni barcha hozir amaldagi litsenziya va ruxsat etuvchi hujjatlarning muddati 2021 yil 1 yanvargacha cho'zildi. Shu pandemiya mavzusidan chetlashmagan holda yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Bu aholiga ham juda katta foyda bo'ladigan band bo'ldi farmonda. Ya'niki dorixonalar chakana shu dorilar va tibbiy buyumlarni chakana realizatsiya qilish uchun avvalda har bitta filial uchun litsenziya olinadi. Misol uchun siz O'zbekistonning shu 10 ta yoki barcha hududlarida
o'sha dorixona ochmoqchi bo'lsangiz, har bittasiga alohida litsenziya olishingiz kerak edi. Ana endi bitta litsenziya bilan siz 12 ta, 14 ta, nechta xolasiz, o'sha dorixonalarning filiallarini yuridik manzilni ko'rsatgan holda faoliyatini olib borishingiz, boshlashingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu pandemiya davrida o'sha aholi kerakli bo'lgan dorilar, tibbiy buyumlarni yetkazib berishdagi juda katta foyda bo'ladi desam, bog'liq bo'lmaydi. Nishodaga yana qanday o'zgarishlar bor? Chunki biz aynan ushbu hujjatga e'tibor qaratish orqali tadbirkorlik subyektini ertangi taraqqiyotiga ham umid bog'layapmiz, to'g'rimi? To'g'ri, yuqorida aytilganidek, hozir tadbirkorlarni qiynayotgan narsa noshaffoflik, shaffof bo'lmagan tizim va to'g'ridan-to'g'ri amal qiladigan qonunlarning kamligi, salmog'ining kamligi va hukumat qarorlari va qonunos hujjatlarining yuqoriligi, salmog'ini. Bu agar qonunos hujjat ko'p bo'lsa, tadbirkor uni qayerdan qidirishni bilmaydi. U yurist emas, u huquqshunos emas. U qidirib topa olmagandan keyin qonunni yo bilmay buzib qo'yishi mumkin, yo buzmaslik yo'lini ko'rishi mumkin boshqa egri yo'llarini. Endi bu farmon bilan yana shunaqangi topshiriq ketdiki, litsenziya, ruxsatnoma berish va xabardor qilish tartibi bo'yicha yagona qonun chiqadi. Va qonunda biz ham barcha litsenziyalanadigan, ruxsat talab etiladigan, xabardorlik yuborish kerak bo'lgan barcha faoliyatni bitta qonunda ko'rsatamiz. Va tadbirkor ochib bitta qonunda o'zidan men qaysi faoliyatni shug'ullanmoqchiman bu bilan, demak qaysi bu litsenziyalanadi, ruxsatnoma kerakmi, xabardorlik kerakmi bunga? Agar ularda bo'lmasa, demak bo'ldi, men bemalol shug'ullanishim mumkin ekan. Agar ular ichida bo'lsa, demak men shuni, demak o'sha organga borib olishim kerak ekan. Hozir qanday? Hozir oliy majlis qarori bilan litsenziyaning faoliyatlari ko'rsatilgan, ruxsat berish tartib-taomillari Vazirlar Mahkamasi qarorida ko'rsatilgan, aynan qaysilari ularni reglamentlari esa umuman boshqa joylarda har xil joylarda sochilyapti. 130 dan ortiq qonunos hujjatlari bor. U tadbirkor 130 dan ortiq qonunos hujjatni o'qib chiqib tushunmasligi mumkin, mayli, topgan taqdirda. Tushunishi kerak emas ham, chunki u tadbirkorlik faoliyatini to'g'rida u o'zini faoliyatini olib boradimi? To'g'ri, u yuristi bo'ladi korxonani, lekin u yuristni o'zi ham tushunib yetguncha kamida 6 oy o'tib ketadi-da. Shu nuqtai nazardan ham farmonda inqilobiy o'zgarish bitta qonunning o'zida biz hammasini maksimal ko'rsatamiz, barcha faoliyat turlarini ko'rsatamiz. Buni faoliyat turlari kirmaganlarni borib tekshirganda ham sen buni olmabsan deya olmaydi degan qilamiz deyapmiz. Keyin yana bitta katta yangilik, yuqorida biznes amusim vakili ham aytib o'tdilar, pasportlar masalasi. Pasport bu nima degan? Pasport biz bilamiz, fuqaroning pasporti degan fuqaro kim, fuqaroligi nima, qaysi davlatda qachon tug'ilgan va unga oid barcha ma'lumotlar bor deyapti. Endi biz litsenziya, ruxsatnoma, xabarnomaning ham pasportini qilamiz deyapmiz. Bu pasportni biz nima uchun ko'taryapmiz? Bu g'oyani. Pasport g'oyasi bu tadbirkor uchun. Tadbirkor oladi, pasportni ko'radi, unda bor narsani qiladi bo'ldi. Undan ortig'ini davlat organi ham kelib talab qilmaydi deyapmiz. Biz shu g'oyani ilgari suryapmizki, tadbirkor hamma qonunlarni qidirib o'tirmasin, biz uchun mana marhamat pasport. Marhamat, hamma qonun qoida shu yerda bor. U yerda bo'lmagan qonun qoida esa davlat organi uchun va sen uchun majburiy emas. Sendan davlat organi talab qilyaptimi? Bu bunda yo'q narsa. Noqonuniy. Biz shunaqa qo'yani ilgari suryapmiz va qonunda ham mustahkamlab qo'ymoqchimiz bu narsani. Bu degani nima? Bu degani shaffof bo'ladi. Ya'ni tadbirkor biladi oldindan nima qilish kerak, nimani tayyorlash kerak, nima tekshiriladi. Deylik, hozir biz uchrashuvlar o'tkazganimizda tadbirkorlar e'tiroz bildirdi-da. Masalan, nodavlat ta'limga chet tili bo'yicha kurs ochmoqchi. Unda yong'in xavfsizlik talabini ham bajaradi, sanitariya epidemiologiya talabini ham bajaradi va bir to'da talablar bor. Bir qanchada. Lekin o'sha litsenziyalanish to'g'risidagi nizomda aynan qanaqa sanitariya talabi bu, xonang nechiga necha bo'lishi kerak kvadrat metr bo'yicha yo'q, yong'in xavfsizligi bo'yicha aynan to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatilgan talabning o'zi yo'qda. U degani nima? Vakolatli organ boradi, "Seni xonang 10 ga 5 ekan, lekin aslida 20 ga 25 bo'lishi kerak edi" deydimi? Tadbirkor bilmaydi uni. Chunki yozilmagan, ko'rsatilmagan, noshaffof. Borib sanitariyani normalarini, qoidalarini qayerdan topadi u? Borib sog'liqni vazirligiga bu murojaat qilib, ungacha litsenziyasini bekor qilib tashlaydi. Qo'ldan kelsa. Endi biz aytayapmizki, pasportda ham ko'rsat. Kvadrat metrmi, kvadrat metrgacha ko'rsat. Qayerda pazarga yong'in xavfsizligi bo'yicha buni ana o'rnatilish kerak bo'lsa, aynan uni ham ko'rsatgin. Unda ko'rsatmadingmi, davlat organi sen borib tekshirganda talab qilish haqqing yo'q demoqchimiz. Farmondagi asosiy bir bandlardan biri mana to'g'ri aytib o'tdilar, Dilshod aka, Shuhrat aka. Bu qonunlarni mukammal qilgandan keyin baribirga ham qonunlar zamon talabiga javob berish kerak. Mazkur farmonda shunday topshiriq ketyaptiki, unda har 5 yilda o'sha tadbirkorlar harakatlari, o'sha innovatsion texnologiyalar, litsenziya va ruxsat etuvchi hujjatlarning tegishli bo'lgan barcha normativ huquqiy hujjatlar, talablar, tartib-taomillar kamida 5 yil ichida zamon talabiga moslashtirish maqsadida ko'rib chiqilishi belgilangan.
Endi qarang, o'z navbatida savol kelib tug'iladi. Agar shu narsani joriy etilsa, masalan, yagona qonun ostida birlashtirilsa va tartib-tamoyillar ham aniq pasport orqali, ya'ni tadbirkorlik subyekti vakiliga beriladigan o'sha hujjat orqali aks ettirilsa, ta'ma, korrupsiyaga holatlari va o'zaro muloqot orqali inson omili orqali yuzaga keladigan jinoiy biriktirishlar, til biriktirishlariga keskin taqiq qo'yadimi, devor bo'ladimi yoki huquqiy ongni oshirish samaradorligi sari qadammi bu? Bu narsa avvalo ikkita sabab ham bor. Huquqiy ongni oshishi va huquq madaniyati oshadi. Tadbirkor nima uchun egri yo'lga qo'l uradi? Avvalo u bilmasligidan yoki qonun-qoida ko'pligidan yo'l uradi, qo'l uradi shu narsaga. Biz unga imkoniyat beramiz. Shaffof tizim mana marhamat elektron yubor. Agar elektron noqonuniy bo'lsa, mana va nazorat qiluvchi organlar bor, adliya, prokuratura, biznes ombudsman, seni buzgan huquqingni bular tiklab beradi. Sen ortiqcha ovora bo'lmagin degan ma'noda yangi tizimni ko'rsatamiz. Pasportda esa tadbirkor tayyor bo'ladi, organ kelib tekshirishiga nimalar aniq bo'lishini biladi-da. U bilgandan keyin yo'q ortiqcha narsani talab qilsa, tadbirkor ortiqcha chiqim qilgisi ham kelmaydi-da keyin. Aniq bo'ldimi? Demak, aniq shu qiyin emas ekan, qilaman deydi. Bilmagandan keyin tekshirish kelganda buni qilmabsan ekan deb bu ortiqcha xarajat qilgisi kelmaydi-da. Boyagi inson omilidan foydalangan holda shu narsaga qo'l urishi mumkin bo'ladi. Keyin yana bir narsani jihatini aytib o'tmoqchiman. Bu biz bu farmon orqali tadbirkorlarga huquq imkoniyat berib, ularning mas'uliyatini oshirishdan bir vaqtning o'zida davlat organlarining ham mas'uliyatini oshiryapmiz. Nima degani? Davlat organlarining mas'uliyatini biz litsenziya axborot tizimida reyting joylashtiramiz. Ya'ni qaysi davlat organi berayotgan litsenziyasi ruxsatnomasini qonunchilik buzmagan holda beryapti, vaqtida beryaptimi, pulini ortiqcha undirmayaptimi, ortiqcha talab qilmayaptimi, tekshirishlar qay tartibda ketyapti, noqonuniy tekshirmayaptimi? Bitta yagona tizimda organlarning reytingi bo'ladi. Organ reytingi endi har qanday organ o'zini hurmat qilgan vakolatli organ reytingni yuqori bo'lishga harakat qiladi. Yuqori bo'lish harakat qiladigan organ esa qonunda albatta rioya qilgan holda ishlashga maksimum harakat qiladi. Endi yuqoridagi siz savol berganimizni ko'rsatdim birinchi qismida. Gapimiz yakuniga yetmay qoldi. U ham bo'ladigan bo'lsa, ruxsat berish va litsenziyalash tartib-tamoyili nuqtai nazardan yondashgan bo'lsak, agar tadbirkor xato qilib qo'ysa va yoxud faoliyatida biron bir kamchilik kuzatilsa, o'sha avval litsenziyalovchi bo'lgan organ keyin iddao qilmaydimi? Mana biz agarda shundan nazorat qilganimizda yoki litsenziyalagan paytimizda shu xato bo'lmas edi. Mana ko'rdingizmi, oqibati bunday bo'ldi deb salbiy vajlarni ko'rsatmaydimi keyin? To'g'ri, biz ishchi guruh tarkibida muhokama qilganimizda davlat organlarining eng asosiy fikri ham xuddi siz aytganidek, biz hozir bu sohani qo'yib yuborsak, bu yomon bo'lib ketmaydimi? Bu ertaga og'ir oqibatlarni olib kelmaydimi degan savollarni berishgan. Biz ularga kontr argument sifatida aynan o'sha ruxsatnomang bor paytida mana shu hodisa bo'ldi-ku deb ko'rsatganmiz. Har bir holat bo'yicha. Masalan, oddiy avtotransportni qayta jihozlash bo'yicha ruxsatnoma bor. Deylik, avtotransportga gaz balloni o'rnatish uchun ruxsatnoma beriladi faoliyatiga. Endi ichki ishlarda endi e'tiroz bo'ldi. Asosiy nima, shuda ularda nima bo'ldiki, shuna hodisa portlashlar sodir bo'ldi deyapti. Lekin biz kontr savol berdik. Xo'p, portlash kim sodir qildi? Ruxsatnomasi bor sodir qildimi yo olmagan sodir qildimi? Ruxsatnomasi bor odam sodir qildi. Demak, seni ruxsatnomang amalda qutqarmayaptimi? Ya'ni xavfni oldini olmayaptimi? Bo'lmasa nimaga kerak degan savol ham paydo bo'lyapti. Mana moratoriy yuqorida soliq qo'mitasi ham aytganidek vakili moratoriy e'lon qilganda biror joy xavf ko'payib ketib yoki yomon bo'lib ketgani yo'q. Qarang, pandemiya sharoitida ko'pgina sohalarda, tarmoqlarda qarashni qaytadan ko'rib chiqish vaqti kelganligini ham ko'rsatdi, to'g'rimi? Aynan ko'pgina. Endi agar hozir noto'g'ri tushuncha bo'lmasligi uchun biz uni ochiqlamaymiz, lekin baribir ham tashkilot, muassasalar yangicha yondashuvda ishlash lozimligini ham mana shu sharoitlar, karantinni ham bildik. Ya'ni ishlasa bo'lar ekan elektron tizimlar orqali. Qo'shimcha bor bizda, yana shu keyin davom ettirasiz. Albatta, bular aytgandek, ko'p bizda tadbirkorlik o'sha normativ hujjatlar loyihalarini tadbirkorlik faoliyatiga ta'sirini baholash jarayonida shuna hujjatlar ishlab chiqiladi, yangi litsenziyalar, yangi javobgarlik choralari. Nima uchun degan savolga, mana shunaqa o'lim bo'ldi, 8 yoki 10 ta o'lim bo'ldi yoki shunaqa huzurli sodir bo'ldi degan. Birinchi navbatda aytib o'tish kerak, mana xorijda ham, umuman rivojlangan davlatlarda ham bunaqa holatlar juda ko'p bo'ladi. O'rmon yong'inlari, suvga cho'kib bo'lish yoki masalan ko'prikdan odamlar o'zini tashlaydi, lekin o'sha ko'priklar yopib qo'yilmaydi yoki o'rmonlar yopib qo'yilmaydi odamlar uchun. Buni albatta boshqa oqibat nima deydi, omillar, kelib chiqish omillari aniqlanib tahlil qilish kerakda. Shuni bartaraf etish kerak, to'g'rimi? Bartaraf etish kerak bu narsani. Bizda eng oson yo'l yoki taqiq qo'yish yoki uni litsenziyalash yoki bir yoki bekor qilish degan narsa.
shunaqa narsalar juda ko'p uchrayapti. Shunaqa amaliyotda bo'ldi. 1-2 yil oldin chiqqan litsenziyalar mana umuman amaliyotda foyda bermadi. 1 yil, 2 yil oldin joriy qilingan. Mana hozir o'sha farmon bilan bu litsenziyalar bekor qilinmoqda. Ishlashga ham ulgurgani yo'q unaqa litsenziyalar. Ya'ni bu o'sha qo'rqorona biror bir faoliyatda biror bir salbiy oqibatni yo'q qilish uchun, uni bartaraf etish uchun mana shunaqa litsenziyalash joriy qilingan holatlar. Ya'ni men aytmoqchiman, bunaqa salbiy oqibatlarni faqat litsenziyalash yoki tartibga solish bilan uni bartaraf etib bo'lmaydi, balki o'sha omillarni uni bartaraf etish kerak. Siz aytmoqchisizki, Sherzod aka, avvalambo shu sohada agarda taraqqiy ettirish nuqtai nazaridan yondashuv o'zgarmas ekan, uni na ruxsat berish va yoxud na litsenziyalash orqali tartibga solib bo'lmaydi. Tadbirkor subyekti o'zi agarda o'sha faoliyat davomida ijtimoiy mas'uliyatni sezgan holda faoliyat olib boradigan bo'lsa, taraqqiyot ham shunga yarasha bo'ladi. Sherzod aka, o'zi aslida shunday-ku, to'g'rimi? Biz yuqorida mana gapirdik, Sherzod aka bilan o'sha birinchi qismda milliy brend to'g'risidagi taqalgan fikrimiz bor edi. Undan tashqari hozir ko'tardik. Taqiqlash orqali biz qachon milliy brendni olib chiqa olamiz? Yoki buyruq berish orqali biz milliy brendni taqiq ettira olamizmi? Barcha taqiqlarda davlat tomonidan amalga oshiriladigan tadbirkorlik faoliyatini ustidan amalga oshiriladigan nazoratni bosqichma-bosqich emas, endi biz ilgari bosqichma-bosqich evolyutsion yo'l bilan deb aytardik. Hozir endi revolyutsion vaqt ham keldi, revolyutsion tartibda jamoat nazoratiga o'tkazish, ya'ni iste'molchi o'zi nazoratda amalga oshirsin tadbirkorlarni chiqarayotgan mahsuloti ustidan, uni sifati ustidan va hokazo. Hozirgi kunda tadbirkor o'zini mahsuloti sifatli bo'lishi uchun o'zi ixtiyoriy sertifikatsiyadan o'tkazish tamoyili ilg'or surilmoqda birinchidan. Ikkinchidan eng asosiysi, yana qaytarib o'taman, jamoatchilik nazoratiga o'tishimiz davlat tomonidan belgilangan taqiqlarni kamaytirib borish, uzil kesil kamaytirib borish. Mana bitta farmonimizni o'zi bilan 100 ga yaqin 100 ta deyapmiz. Mana litsenziyalash va ruxsat berish qisqargan bo'lsa, uning ichida 1000 ga yaqin talab, 1000 ortiq talablar. Byurokratik talablar ham bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q qilinyapti. Aytmoqchimizki, o'sha taqiq to'siqlar bartaraf etilyapti. Litsenziyalar faoliyat turlari to'g'risida gap ketyapti. Faoliyat turi kamayib boryapti, taqiqlar kamayaptimi? Demak, qonun bilan tartibga solinishi lozim bo'lgan me'yorlar ham juda ko'p emas. Ular ham sekin-sekin ochiq ravon shaffof ishlaydigan mexanizmga aylanib boradi va bir qonunda aks ettirilishi lozim va shart deyapmiz. Hech qanday qonun osti hujjatlar, ortiqcha reglamentlar, ortiqcha byurokratik to'siqlar amalga oshirish mumkin emas. O'sha siz aytgandek taqiq to'siqlarni biz yo'q qilib, bora-borib jamoat nazoratiga o'tishimiz va tadbirkor o'zini mahsulotini iste'molchiga yetib borishi va sifatini oshishga o'zi qiziqgan bo'lishi kerak va milliy brend faqat o'shandagina davlat tomonidan taqiq to'siqlar kamayib, jamoat nazorati kuchayib va birinchi o'rinda tadbirkor o'zini chiqarayotgan mahsulotini o'tkazishga, valyutaga sotishga, chet elda o'tkazishga manfaatdor bo'lgandan so'ng milliy brend ham yaratiladi, ham deb o'ylaymanki, bu vaqtlarda biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ramiz. Mana juda yuqorida nazorat, tekshirish deb juda ko'p. Chunki soliq ham avval shunaqa edi. Nazorat edi-ku, lekin hozir soliqqa nisbatan hamkor, maslakdosh, yo'l ko'rsatuvchi, xizmat mana shu kabi ko'makdosh kabi iboralar ishlatilish boshlandi va bu xayrli bo'lsin. Juda to'g'ri aytyapsiz. Mana prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan shu xufiyona iqtisodiyotni qisqartirish, korrupsiya omillarini kamaytirish bo'yicha o'sha video selektorda bir qancha topshiriq berib o'tdilar-da. Shulardan biri 43 ta nazorat organlarining 1000 ortiq nazorat funksiyalarini qayta ko'rib chiqish. Shulardan ayrimlarini davlat organlaridagi nazorat funksiyalarini jamoatchilik nazoratiga o'tkazish. Bu nimani bizaga beradi? Nimaga olib keladi? Bu davlat organlarini tadbirkorlik subyektlariga asossiz va ortiqcha aralashishini oldini oladi. Shu jumladan hozirgi kunda biznes ombudsman devoni va mutasaddi vazirlik idoralari bilan birgalikda aynan shu nazorat funksiyalarini, vakolatlarini qayta ko'rib chiqish ishlari boshlandi. Nafaqat litsenziya ruxsat etuvchi, korrupsiyani yana bir oldini olish ishlarida yana bir vazifa bu nazorat funksiya va organlarning vakolatlarini qayta ko'rib chiqish va optimallashtirishdir. Mana litsenziya beruvchi tashkilot, muassasalar,
yoki ruxsatnoma berish huquqiga ega bo'lganlarning eng asosiy ilgari surayotgan fikrlardan yana biri, u ham bo'ladigan bo'lsa, shu orqali soha tartibga solinishdan tashqari mana shu litsenziya berayotgan tashkilotga ham ma'lum bir miqdorda moliyaviy tushumlar kelayotganligi bilan ham izohlashadi. Mablag' kelib tushayotgan joyida birdan to'xtab qolsa, ertaga kelayotgan bir oqim to'xtasa, uni o'rnini to'ldirish uchun endi turish kerak, ishlash kerak, zamon bilan ham nafas bo'lish kerak. Nima deb o'ylaysizlar? To'g'ri, shu masala ham biz muhokamalar jarayonida shu masala birinchi navbatda boyagi tadbirkorlar nazorat qilish, qo'yib yuborsak xavfli oqibatlar olib keladi deganmiz. Ikkinchi kun tartibidagi masala bizda oldimizda turgan ayrim organlar mana shu sohadan pul qilish boshlagandi. Litsenziya ruxsatnoma berish orqali o'zini jamg'armasini to'ldirish. Bu holatni tahlil qilganmiz, aniqlaganmiz. Bu bir qancha turlari bor va biz bularni ichida ancha muncha qisqartirishlarni ham amalga oshirdik. Ya'ni pul tushadigan sohalarda ham bekor qildik. Umumiy qilib jamlab aytadigan bo'lsam, farmon bilan bekor bo'layotgan litsenziyalarimiz bir yilda tadbirkorlardan 40 milliard so'm pul undirayotganlarni hozir biz bekor qildik. Umumiy hisobda 40 milliard summadagi miqdordagi pul mablag'i tadbirkorlarning ixtiyorida qoladigan bo'ldi. Mana biz bekor qilishlarimiz bu birinchi bosqichda o'zi. Bu hali birinchi bosqich. Chunki uni bitta misol qilib ko'rsatadigan bo'lsak, Transport vazirligi tomonidan har bir yuk tashishlar litsenziyalangan faoliyat turar hisoblanardi farmon chiqishidan oldin. Endi biz shahar ichki tashuvlarda, shaharda, shahar atrofi va shaharlararo tashuvlarda har bir transport birligiga, ya'ni bitta og'ir yuk tashuvchi avtotransport qo'shildimi yurdik shaxs tarkibiga. Uning uchun ham pul to'lash kerak. Har biri uchun pul to'lash kerak-da. Shunaqa holat, ya'ni litsenziyasi bor, lekin har bir avtotransport kirgani uchun ham pul to'lash kerak. Qo'shimcha ravishda. Shunaqa qo'shimcha ravishda. Biz qizig'i bu davlat budjetiga tushmasdi 100%. Biz ana 100% davlat budjetiga ham tushmasdi. O'sha ma'lum bir davlat organining jamg'armasiga budjetdan tashqari o'sha tushardi. Endi qara, bu o'z navbatida Shuhrat aka logistikani oqsashiga olib kelmaydimi? Oddiy bitta misoldi. Tahlilimizda aynan shu soha ham logistikani oqsashiga olib keldi va biz tadbirkorlardan so'radik, uchrashuv o'tkazdik. Seni oldingda logistika rivojlanishi nima uchun to'siq? Nima to'siq? Asosiy to'siq bu bojlar, yig'imlar deb. Ma'muriy tartib-taomillar asosiy to'siqlardan biridir. Biz shuning uchun ham mana tahlil qilganimiz oddiy mana taksi faoliyati, fuqarolarimiz ichki tashuvlarda taksilik faoliyati. Ular hozir berayotgan litsenziyasi bilan amaldagi yashirin iqtisodiyotni salmog'ini hisobladik. Ma'muriy bo'lganlarda hali aniq statistikada hisoblaganimizda bergan litsenziyasining yarmidan ko'pi ma'muriy. Ma'muriy javobgarlikka tortilgan fuqarolar 10 mingta bergan bo'lsa, 5 mingtasi ma'muriy. Bunday qilib hisoblab aytadigan bo'lsak, 50% dan ortiq salmog'i ya'ni yashirin iqtisodiyotda ekan. Biz shu bo'yicha topshiriq ketdi, davlat rahbarimiz topshiriq. Taksilik faoliyatini jismoniy shaxslarga ham huquq beraylik. Shundoq ham shu ishni qilyapmiz-ku. Og'ir oqibat bo'lmayapti-ku shundoq ham. Shuncha ham ma'lum miqdorda bir soliqni to'lasinda ishni davom ettiraverasiz. Ha, hozir biz tahlil qildik, 3 milliondan ortiq boshlash uchun bitta fuqaro 3 milliondan ortiq xarajat qilish kerak. U kimga kerak? U shuna chiqib, shunchidan shunday chiqib taksilik qilyotibdi masalan. Indamasan. Ha, o'shani yanada shaffofroq, yengilroq mexanizm topib, ularga og'irlik qilmaydigan. Shuni topshiriq ketdi, og'irlik qilmaydigan yo'nalishni topib olib, ham fuqaroga ham davlatga foyda bo'lsin degan ma'noda. Mana avvalo mana aidorlarga biznes mutsamaga tadbirkorlar palatasiga rahmat demoqchi edim. Bular juda chuqur tahlilli ishni olib borgan. Buni faqat bular emas, deputatlar ham biz ham ilgaridan ko'tarib borgandik. Shu sohani bilasiz, qonunchi palata deputatlari bir necha martaba ko'tarishgan. Bizni byudjetga taalluqli iqtisodiy islohotlarga taalluqli senatorlarimiz ham, tadbirkor senatorlarimiz ham bor. Bu masalani jiddiy ko'tarishgan edi. Nimaga litsenziyasi bo'la turib o'sha nima farmatsevtika sohasini olamizmi? O'sha yuk tashish sohasini olamizmi? Hozir juda yaxshi misollar bilan transport sohasini aytdilar. Juda yaxshi misollar bilan keltirib o'tishdiki, tadbirkor yangi mashina sotib olsa, yana paloncha pul litsenziya uchun qo'shimcha to'lish kerak edi. Litsenziyasi bo'la turib, juda xunuk va qiziq voqealar bor edi. Biz tadbirkorga yukni ko'paytirib emas, unga imkon ko'proq yaratsak va soliq yukini ham kamaytirsak, o'sha boj to'lash yuklarini kamaytirib borsak, u shunchalik ko'proq harakat qilib, davlat byudjetiga ko'proq daromad keltiradi, soliq keltiradi degan fikrdan shunaqa fikr bo'lish kerak o'zi aslida, to'g'rimi? Qochish kerak emas, xufiyona iqtisodiyotga bizga zamin yaratib berishimiz kerak emas. Taqiqlar, nazorat qilishlar, litsenziyalar, to'g'ri ruxsat berishlarni kuchaytirish orqali va keraksiz xarajatlarni bo'yniga qo'yish orqali monopolist
tarbiyalashimiz kerak emas-da aslida, to'g'rimi? Keyin jamiyat taraqqiyoti bu o'z salbiy oqibatini ko'rsatmay qolmaydi. Bu ham bor gap. Hozirgi farmon bevosita soliq siyosatidagi o'zgartirishlarni bir mantiqiy davomi desak xato bo'lmaydi. Birgina misol, hozir mana tahlil davomida Adliya vazirligi vakili ham o'sha yuk tashish sohasidagi misol tariqasida aytib berdi. Misol edi aslida. Eng oddiy misol. Xuddi shu mana shu sohadagi tadbirkorlarga yengillik yaratish va soliq yukini kamaytirish borasida oxirgi 3 yilda soliq stavkasi 3 baravarga kamaydi. Soliq stavkasi 3 baravarga kamayapti, lekin legallashgan fuqarolarda 3 baravar oshgani yo'q. Nimaga? Chunki hozir aytgandek soliqda emas, soliqdan tashqari masalalari ham bor. Mana bugungi farmon soliq yukini kamaygani bilan bir qatorda boshqa mana shu taqiqlar, barriyerlarni olib tashlash uchun juda katta mana shu bir o'zgarish bo'ldi. Endi bitta yuk tashish faoliyati bilan shug'ullanadigan agar o'rtacha bir 300dan 400 minggacha uni yuk tashish hajmiga qarab belgilanadi soliq yuki oyiga. Soliq stavkasi shunaqa bo'lsa, lekin u soliqni oddiy bo'lsin, bitta soliq to'lay fuqaro aytadi, bo'ldi. U boj, o'sha litsenziya rasmiylashtirishni oldindan to'lov, faoliyatini boshlamasdan oldin 3 milliongacha xarajat qilardi. Mana tahlil natijasini aytayapti. Endi bu narsalar bo'lmaydi. Endi mana shu bizda soliq siyosatini amalga oshirish konsepsiyamizdagi ayrim mana shu narsa bizga xalaqit qilib turgan joylari endi yurib ketishiga bir ariq ochildi desak to'g'ri bo'ladi. Albatta. Yana bir shu farmon orqali berilayotgan islohotlardan yana bir katta qismi desak bo'ladi. Sendirish bo'yicha qonun va qonun hujjatlarimizda davlat tomonidan tashkil etilgan davlat tashkilotlari, davlat muassasalari o'sha faoliyat bilan shug'ullanadi, litsenziyalanadi, lekin litsenziya olmaydi, olmasdan shug'ullanish mumkin bo'lyapti. Bo'lgan endi. Farmonda biz shu narsani chek qo'ydik, ya'ni tadbirkorlarimiz ko'p e'tirozi bo'ldi-da. Nimaga endi davlat ajratish qancha bo'ldi? Nimaga men deyapti, qonuniy ishlayin deyapti, davlatga solig'imni ham to'layin, litsenziyamni ham olayin, meni kelib ham tekshirib ham ketsin dedi, lekin davlat ochgan davlat unitar korxonasi o'sha faoliyat bilan dedi. Litsenziya olmay shug'ullansin, xudo biladi u talab shartni bajaryaptimi yo'qmi, uni hech kim tekshirmaydi va mendan raqobat ustun kelyapti. U xarajat qilmaydi, monopoliya bu kelyapti shu. Monopoliya bu kelyapti. Men bozorda kirishimga yoki raqobatni yengilayapman dedi. Tadbirkorlar shu fikrlarda ilgari surdi. Biz tadbirkorlar shu fikrlarini inobatga olgan holda shunday farmonda shunday qoida berdikki, endi bo'ldi 2021-yanvardan davlat tashkilotlari ochilgan. Davlat tashkilotlari o'sha litsenziya faoliyat bilan shug'ullanyaptimi? Bu litsenziya olmasdan faoliyat bilan shug'ullanish huquqini bekor qilyapmiz. Bu ham tadbirkor bilan tengma-teng bozorda raqobat qilmoqchimiz, tengma-teng raqobat qilsin. Barcha qonun qoidalar ular ham bir xil amal qilsin. Qonun hamma uchun bir deganiki, o'sha inqilobiy farmon deyapmiz. Farmonda inqilobiy ko'rsatmalar, yo'nalishlar, prezidentni asosiy qarashlari ham belgilangan. Farmon to'g'ridan-to'g'ri ishlayapti. Farmonda asosiy yo'nalishlar, mexanizmlar qonunda o'z aksini topadi. U davlat unitar korxonasi bo'ladimi, tadbirkor bo'ladimi? Tadbirkor nimaga aza chekish kerak bu davlat unitar korxonasi monopolist bo'lgani so'ng u qanday mahsulot chiqarib yetkazganidan qat'iy nazar uni mahsulotini olmasdan iloji yo'q, chunki boshqa tadbirkorlar bu sohada ishlab bilmayapti, sababi ularga to'siqlar bordi. Endi mana bu qonun ham o'sha to'siqlarni bir qirrasini chek qo'yadi. Monopoliyani qisqartirish, raqobatni oshirish maqsadida kredit byurolarini litsenziyalashda eski amaliyotda 10 ta tijorat bank bilan kredit almashinuviga roziligi to'g'risida hujjat taqdim qilish kerak. To'ppa-to'g'ri. Mana mazkur farmon bilan bu talab bekor qilindi. Bu o'z o'rnida kredit instrumentlarini, moliyaviy instrumentlarini oshishiga olib keladi. Bu xalqqa ham, aholiga ham, tadbirkorlik subyektlari ham faqat bankdan, o'sha tijorat banklaridan kredit emas, kredit byurolaridan ham xuddi shunday moliyaviy instrument sifatida foydalanishga olib keladi. Bu raqobatni o'sishiga, o'sha ishbilarmonlik muhitini yaxshilashga xizmat qiladi. Chunki biznes muhiti bugungi kunda eng tez o'zgaruvchan, dunyoda bo'layotgan barcha yangiliklarni o'ziga singdiruvchan sohada, O'zbekistonda ham bu ayro holda tasavvur qilmaymiz. Chunki biznesmen ham mablag' topish, ham nomini chiqarish va shu nomga munosib ravishda keyingi faoliyatini belgilab oladi. Bir mahsulotni chiqarib 3,
5-10 yil shuni ortidan ketmaydi-da, bu zamonaviy menejment usullarini to'g'ri tatbiq qila olgan insondir. Xo'p, shunday ekan, biz yuqorida aytganimiz, davlat korxonalari bilan xususiy korxonalar o'rtasidagi mana shu devorni olib tashlash orqali balkim biz davlat untar korxonalarida ham zamonaviy menejment asoslarini olib kirarmiz. Balkim eski 3-4 yil oldin chiqargan mahsulotlarni bizda joriy etish bilan emas, kelajak mahsulotlarni, yangi startaplarni ishga tushirish orqali biz o'z nomimizni chiqarishga erishamiz. Nima deb o'ylaysizlar? Mana shu olib tashlanish. Bilamiz, shu davlat untar korxonalarida ko'p holatda endi bu ashnalarni holat aytib o'tishimiz kerak. Hali aka-ukachilik, qarindosh ukachilik, tanish bilishliklar amalga oshirilish holatlari kam emas. Ayni holatlar bu davom qildiradi. Lekin bozor iqtisodiyotiga bular tadbirkorlar bilan teng raqobatda amalga oshiradigan bo'lsa, ertangi kunda uning mahsuloti o'tish uchun aka-ukachilik, qarindosh urushchilik ketmaydi. Bu yerda ham mana yana bir korrupsiyaga qarshi kurashish omillaridan biri bu bozorda hammani teng sharoitga qo'yish. Erkin raqobat. Erkin raqobatga qo'yish. Albatta biz shaffoflik to'g'risida gapirdik, inson omili to'g'risida gapirdik. Aynan monopoliyadan kechish va davlat unitar korxonalariga cheksiz vakolat bermaslik o'sha bozorda ishlab turgan bosh korxonalar ham bo'lib turgan joyda cheksiz imkoniyatlar bermaslik ham bu o'z o'rinda mana korrupsiyaga qarshi kurashish omillaridan biri hisoblanadi albatta. Biz xususiyni qandaydir o'gay boladek ko'rardik-da avvallari, tushunyapsizmi? Xususiy biznes sal chetroqda, untar korxonalar boshqacha mavqeda turish kerak. A kechirib qo'yasiz. Bu xususiy segmentda faoliyat yuritgan odam ish o'rni yaratmayaptimi? Soliq to'lamayaptimi? Yo, o'sha turgan binolarni, atroflarini ko'kalamzorlashtirib, obod qilmayaptimi? Yoki yurtga naf tegmayaptimi? U ham bizni fuqaro-ku. Demak, o'zaro tenglik tamoyilini biz joriy qiladigan davrimiz o'tib bo'lgan edi aslida. Biz kecham qoldik bu narsaga. Lekin mana hozir to'g'ri xulosa chiqargan holda yuqoridagi segment ishga tushadigan bo'lsa, mamlakatda taraqqiyoti uchun umumiy harakatlar strategiyasi belgilanadi. To'g'ri, shunday ekan. Albatta, unitar korxona tushunchasida davlat unitar korxonasi, ya'ni davlat korxonasi tushunganimizda ko'p tadbirkorlik subyektlar biz ishlaganimizda men tadbirkor emasman, men milliy kompaniyaman yoki men davlat korxonasiman deysan. Tadbirkor emasman deysan. Qonun bo'yicha u tijorat maqsadida tashkil etilgan, demak, tadbirkorlik subyekti. Hozirgi kunda umuman 2019 yilda shunaqa bir taklif chiqdi, ya'ni umuman unitar korxona shakllandi, balki bekor qilish kerak edi, shunaqa bir taklif kiritiladi degan. Hozirgi kunda bu albatta ishlash jarayonida takliflar kiritilgan, albatta buni hukumat, o'sha prezident hamda parlament qo'llab-quvvatlasa, bunaqa narsa kiritilsa, o'sha davlat unitar korxonalari mas'uliyat cheklangan jamiyatlarga aylantiriladi va avtomatik tarzda u yerda korporativ boshqaruv joriy qilinadi. Bu degani ular oddiy tadbirkor singari boshqariladi. Ya'ni unga boshqa bir tadbirkorlik subyektini boshqarish uchun jalb qilinishi mumkin yoki ularga ta'sischi bo'lib boshqa tadbirkorlar, boshqa jismoniy shaxslar kirishi mumkin. Ya'ni bunda endi u davlat unitar korxonasi emas, balki oddiy tadbirkorlik subyekti shakliga o'tadi. Bu ham bir hisobdan o'sha davlat unitar korxonalarini mana shu monopollik nuqtai nazardan ancha salbiy ta'sirlarini kamaytiradi. Ya'ni tadbirkorlarga ishbilarmonlik muhitiga yaxshi bu narsa. Bu hozir juda to'g'ri aytib o'tdilar, davlat unitar korxonalarini qisqartirish bo'yicha. Agarda rivojlangan davlatlarni oladigan bo'lsak, outsourcing degan tizim yo'lga qo'yilgan. Mana bizda davlat unitar korxonasi qachon o'zi tashkil qilinadi? Ma'lum bir davlat organining huzurida yoki qoshida qandaydir bir ma'lum bir funksiyani bajarish uchun davlat unitar korxonasi tashkil qilinadi. Lekin agarda biz shu rivojlangan davlatlarning tajribasidan olib, davlat unitar korxonasi emas, outsourcing asosida tadbirkorlik subyektiga beradigan bo'lsak, tadbirkorlar soni ham, ish o'rinlari ham va korrupsiyaviy omillarni oldini olgan bo'lamiz. Agarda yana talash bilishlikka yo'l qo'ymasak, chunki ko'p mana shu kungacha juda ko'p korxonalarga yo'naltirilgan davlat byudjetidagi mablag'lar aynan soliq to'lovchilar evaziga ekanligini hisobga olgan bo'lsak, katta taftish komissiyalari aynan mana shu ajratilgan mablag'larni samarasi nuqtai nazaridan biron bir fikrga kelganliklar to'g'risida balkim kimdir uchratgandir. Biz uchratmadik. Bunaqa chiqishlar misol uchun mana bir davlat unitar korxonasi bir yil davomida davlat manfaatlariga xizmat qiluvchi va haqiqatda mamlakatimiz taraqqiyotiga har tomonlama ko'mak beruvchi mana bu loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirdi. Agarda misol uchun shuni xususiy sektorga beradigan bo'lsak, u undan ikki karra ko'p qilardi yoki kam qilardi degan misol uchun tahlillarni men hali uchratmadim.
Demak kim, bugun kunda yuqorida siz aytayotgan fikringiz orqali biz ham shaffof tizim, ham agar tabi joiz bo'lib to'g'ri ishlatadigan bo'lsak, iborani ko'pgina xodimlarni o'z funksional vazifalarini sidqidan bajarishlari uchun turtki bergan bo'lamiz. Ya'ni kim, davlat korporatsiyalariga, kompaniyalarga shunday agarda tarif joiz bo'ladigan bo'lsa, bugun davlat korxonalari unitar tizimdagi korxonalarni boshqaruviga ham zamonaviy menejment asoslarini egallagan davlat menejerlarini qo'yilishiga, ya'ni kim tadbirkorlik muhitini rivojlantirishga omil bo'ladi deya o'ylashimiz mumkin. Xususiy sektor bularga qaraganda ancha omilkor bo'lganda bu sohada ishlashda. Va bular yana bular xususiy sektordan qolib ketmaslik uchun albatta boyagi yuqori darajadagi menejment usullaridan foydalanishga to'g'ri keladi. Bozorda, ya'ni ularga berilgan funksiyani bekamo ko'z bajarish va undan oshig'i bilan bajarish harakat qilib boshlaydi. Agar o'sha narsani qilmasa, raqobatda xususiy sektor ulardan o'tib ketib qoladi va bu o'zini oqlamay qo'yib, yopilib ketishiga ham olib kelishi mumkin bo'ladi. Yangi farmon chiqqunga qadar litsenziya va rusatnomalar blankalarda beriladi. Mana gerib tushirilgan rangli qog'ozda shuni o'zini biz tahlil qilganimiz 19-yilning o'zi davlatning 13 milliard puli ketgan. Oddiy blanka qog'ozga. 13 milliard. 13 milliard puli ketgan. Aynan shu blanka qog'ozda o'ziga. Endi biz farmon bilan aytyapmizki, bunaqa blanka qog'ozda ishlatmaysan, QR kodli elektron hujjat bo'ladi va bu amaliyotdan voz kechamiz. Ya'ni 13 milliard pul endi davlatning cho'ntagida qoladi va boshqa ijtimoiy foydali maqsadlarda ishlatilishi ham mumkin bo'ladi. Shuni shu jihatida 3.5 millionta qog'oz ham ekonom bo'ladi. Qancha? 3.5 million qog'oz ham ekonom bo'ladi. Tabiatga mana haqiqiy iqtisod qoladi. Yordam. Aynan. Ya'ni siz agar litsenziyani o'sha qog'oz yo'qotib qo'ysangiz, siz boshqa dublikat olish uchun pul to'lab, yarmini yarim kerak. Mablag' miqdori to'plab. Arizani ko'rib chiqish uchun yig'iladigan yig'imni yarmini. Endi bu ham kim uchundir bu qanchadir mablag' turadi. Ya'ni uni ham tadbirkor olmaydi, ya'ni yo'qotib qo'ymaydi uni. Elektron tarzda turadi. QR kod deyapsiz-da. Xohlagan payt tizimga kirib, yana yangidan saqlab olish mumkin bo'ladi kompyuterga. Mana misol doimiy turadi u. Dishiga qarang-da, ko'pincha biz xorijiy tajriba to'g'risida xo'p gapiramiz, bir xil vaqtda iqtibos keltiramiz, misollar keltiramiz, tahlillarimiz asosida aynan shu mamlakatlarda bo'layotgan islohotlarga chambarchas bog'liqligini aytib o'tamiz. Savol. Mana shu taraqqiy etgan, taraqqiyot bosqichini muvaffaqiyatli o'tayotgan davlatlarning bu kabi progressiv, har tomonlama talabga javob bergan optimallashtirish tizimlarini joriy etish tendensiyasini biz davom ettirish nuqtai nazaridan yondashadigan bo'lsak, tadbirkorga qanchalik manfaat beradi? Ertaga misol uchun o'zi yuklangan vazifadan ortiqchasiga ham ketib qolmaydimi? Ya'ni kim meni tekshirishmayapti, endi sekin ko'p narsalar bekor bo'ldi, litsenziya ham kerak emas ekan, ruxsatnoma ham kerak emas ekan degan nuqtai nazarda. Bu faqatgina taxminiy faraz. To'g'ri, tadbirkorlar ko'pchiligi tekshirish kelishi uchun ishlaydi-da. Endi biz shu fikrdan yiroq bo'lsin tadbirkorlarimiz deb davlatning mexanizmi, nazorat mexanizmiga parallel ravishda jamoatchilik nazorati mexanizmini joriy qilyapmiz va buning uchun mukofot ham beramiz deyapmiz. Bu o'z-o'zidan hozir davlat organida nechta kishi ishlaydi litsenziyada? 4 kishi ishlaydi, 5 kishi ishlaydi. Jamiyatda necha kishi ishlaydi? Agar hammasi jamoatchilik nazorati deb hisoblasak, 35 millionta nazoratchi paydo bo'ladi bunday bo'lganda tadbirkor uchun. Keyin yana bitta qo'shimcha qilyapmiz. Tadbirkorga shuncha erkinlik berdikmi? Shunga yarasha tadbirkor qonunga rioya qilib ishlashini talab qilamiz. Va uni buzgan buzsa, agar biz qonunchilik shuni taklif ketyapmiz, jazo choralarini qaytadan ko'rib chiqamiz. Ya'ni xabarnoma yuborayotgan yolg'on ma'lumotlar berganligi uchun jazo choralari, litsenziya rusumnomasi faoliyat yuritganligi uchun perspektiv rejalarimiz borki, korporativ javobgarlik qonunchiligimizga joriy qilmoq. Ya'ni tadbirkor fuqaro mansabdor shaxsi boshlig'i javob bermasin, tadbirkor subyekt sifatida yuridik shaxs yoki yakka tadbirkor javob bersin degan g'oyalar ilgari surmoqda. Palata a'zolari bunga tayyormi? Ba'zi tadbirkorlar shunaqa qolsin deydi. Nimaga ketdi qolsin bu litsenziya desiz? Chunki men ertaga tekshirsam men xato qilib qo'yishim mumkin. Lekin amaldagi qonunchilikda o'zi bor-da, bu qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi degan narsa. O'zi bor, oldindan bu narsa ishlab kelyapti. Ya'ni biz bitta narsa o'sha javobgarlik tadbirkorlik shunaqa mas'uliyat yuklash bilan bir qatorda soddalashtirilmoqda. Voyaga 4 ta hujjat bitta qonunga birlashtirilmoqda. Ya'ni ularga ma'lum bir yengillik ham berilyaptida. Nimaga biz bunaqa qilishimiz? Sababi o'sha tadbirkorlik subyektlarini hammani mana shu qoidaga tarbiyalashimiz kerak. Demak, zamonaviy yondashuv orqali tadbirkorlarni ishlashni o'rganish kerak. O'rganishimiz kerak, chunki ko'pincha boya aytilgandek biz qog'oz talab qilardik. Mana hozir qilinyapti, o'sha litsenziyani beradigan vakolatli organ hamma hujjatlarni onlayn elektron tizim orqali o'sha vakolatli organlardan o'zi so'ra olsin. Nimaga tadbirkor yurish kerak? To'ppa-to'g'ri tadbirkor ishini qilsin. Ishini qilsin. Xuddi bu o'sha davlat xizmatlari markazlari nima deydi? Tamoyil asosi, ya'ni bitta darcha. Bir joyga boradi, hujjat topshiradi, bo'ldi. Rahmat kattakon. Biz ayni bu kabi masalalarni muhokama qilish orqali ich-ichiga kiryapmiz. Kerak bo'lsa birmas bir necha marotaba qayta-qayta savol beryapmiz. Pravart natija bitta. Tadbirkorga tushunarli bo'lsin. Bu safari kursimiz aynan shu nuqtada, shu pallada nihoyasiga yetadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'ling. Ertangi kunga bo'lgan ishonch hech qaysi
yurtimizni tark etmasin. Illo har birimiz shu yurtni ertasi uchun yashayapmiz, ishlayapmiz, faoliyat ko'rsatyapmiz. Sog' omon bo'ling. Uchrashguncha.